Assalamu alaikum. Kanslertingiz o'ylaganingizchalik o'tdimi? Ha. Albatta juda ham yaxshi, lekin o'ylaganchalik emas, o'ylagandan ham ko'ra yaxshi qabul qilishyapti. Muxlislarga juda ham katta rahmat. Xudo xolasa. Qo'llab-quvvatlayotganligi uchun hammalariga katta rahmat. Ayniqsa Qirg'iziston, Qozog'iston, Tojikiston tashrif buyurgan muxlislarimiz bor. Biz o'sha qo'ldan kelgancha bor imkoniyat qadar juda ham yaxshi harakat qildik deb o'ylaymiz. Muxlislar o'zi yaxshi baho berishdi. Qo'llab-quvvatlagan uchun juda ham katta rahmat. O'ylaganingiz-u, lekin amalga oshmay qolgan sahnalar yoki shu ko'rinishlar. Ha, bo'ladi. Hamma konsertda bo'ladi. U nima deydi? Birinchi kuni bir-ikkita sahna ko'rinishlar bo'ldi, ulardan voz kechib, shtobi anaqa konsertni yaxshi o'tkazish uchun ularni olib tashladik. Qulayliroqi, yaxshi mavzudagilar qoldi. Azgina nima deydi, kerisizlarni chetga surib, o'zimizga qulay qilib, xichamroq qilib, chiroylilarni qoldirdik. Milliondagi g'oyalarda Bravo'ning o'rni qanday edi? Milliondagi g'oyalarda Bravo'ning o'rni u yerda hech kim o'rni yo'q edi, hammaning o'rni o'ziga yarasha edi. Kimdir nima deydi, mana ma'mining o'rni kattaroq edi deb bo'lmaydi. U yerda hamma jamoa shu g'oyalarni o'ylaydi. Umumiy ssenariy yoziladi, keyin o'sha litsoga qarab, o'sha yuziga qarab rollar taqsimlanadi. Har bittamiz o'zimiz o'rnimiz bo'lgan. Mana Otabek akam, Umid akam o'zlarini nima deydi, xatti-harakatlarini, o'zining xarakterini juda ham yaxshi biladi. Obrazlari bo'yicha taqsimlanadi hammasi. Yaxshi, taqsimlanardi. Guruhning nomi nega Ofarin emas, Bravo. Bravo. Bravo endi xalqaro Ofarin degan raqs nasta bor, o'shanga Bravo. Shuni juda ham to'g'ri. Millionga qaytish haqida gap bor. Qayta aniq fakt bilan gapiring. Shunaqa gap bor-da. Mishmishlar endi pista sotgan xotinlar har xil gapiraveradi. Lekin bu hayot, hech kim bo'linishni ham xohlamagan. Xuddi shunday bu narsa deya olmaymiz bu yoqqa. Rahmat. Hammaga omad. Rahmat sizlarga ham. Yigitlarimiz shoshib ketishdi, sabab hozir sahnaga chiqishimiz kerak. Ular 5 bir necha daqiqalardan keyin men sahnaga chiqaman, lekin nima demoqchiman? Endi bizani o'sha aynan hozirgi Bravo jamoasi hamda o'sha sobiq million jamoasida ham baribir aka-ukalarimiz bor. Bizga nima bo'lgan taqdirimizda ham bir o'zimizning yutuqlarimiz, bir-birimizning yutug'imiz ko'rib xursand bo'lishimiz kerak. Men doimo duo qilaman, doimo niyat qilaman, kerak bo'lsa orzu qilaman, doimo biz yuksak darajalarga yetishaylik. Biz o'zimiz o'ylashimiz kerak emas. Biz har kuni 4200 ta odamni yig'ib, biz o'zimiz ko'rsatayotganimiz yo'q. O'sha insonlarni yig'ib, ularni tashvishini unutish uchun, ularni xursandchiligini yuzaga chiqarish, yaxshi niyatda bizni kuldirish, maqsad kuldirish bo'ldi. Biz chiqamizmi, ular chiqadimi, kim chiqishidan qat'iy nazar biz xalq o'ylashimiz kerak. O'shaning uchun hammaga omad tilaymiz. Bizani xalq kutyapti. Salomat bo'linglar.